İhlaslı ve ihlassız adam. Bir adam sorashi mümkün. Men ihlaslıyman mı yoki ihlassızman mı? Qanday bilaman? Savol shunadaga? Mana o'zidan so'rang. Men ihlaslıyman mı, ihlassızman mı? O'ylanmasdan nima deymiz? İhlaslıyman dedingiz. Her kim özü xohlagandaqa, ya'ni qanday bo'lishni xohlagan bo'lsa, o'shunday tasavvur qiladi o'zini. Bizi qori domlamiz şu manaka katta yosh yetagi shogirdlarga Qur'on o'qitsa, xullas shu mayda suralarni bergan, o'qib kelgan o'qisa xatosini topaveramiz. Mahrajdan xato qilyapsiz, tajvidda xato qilyapsiz, xatosini topaversa, demiş. Domla, men uyda Mishali Roshid bilan bir xil o'qiyman kassetani qo'yib oldim. Sizlar xatoimni topaverasiz. Ya'ni o'shunga bo'lishni xohlayapti, o'shaqa deb hisoblayapti o'zini. Mishali bilan bir xil o'qir ekan. Mana endi hamma o'zini Mishali ibn Roshid al-Ifasi deb his qilgandek, hamma o'zini muxlisman deb o'ylaydi, xolisman deb o'ylaydi. Mana ulamolar bir qancha bir belgilarini aytishgan ekan, agar shu belgilar sizda bo'lsa, demak, ixlosli odamsiz. Odamlarni maqtashi va yomonlashi sizga barobar bo'lsa, demak, ixlosli ekansiz. Savobli ish qildingiz, biroq bilmadi, biroq maqtamadi. Maqtasa ham, maqtamasa ham baribir qila olasizmi? Demek ihlaslıysınız. Makul mu? Yani bir belgisi. Riyadan uzak bu siz. Yani adamlar körüp kalışıkını haklamasız. Hakiki muhlis bende özünün ayıplarını kendine yaşarsa özünün faziletlerini, sevaplı işlerini hem şunda yaşaradı. Kaytarı vay tamam. Siz özünüzü ayıp kamçilerinizi yaşırgendik. Savobli, chiroyli bir fazilatli amallaringizni ham odamlarga ko'z-ko'z qilishdan yashirayotgan bo'lsangiz, demak, ixlosli ekansiz. Inson o'zini ichida, nafsida bo'lib turgan narsani yaxshi bilib turadi. Alloh taolo uni shunday qilib yaratgan. Ya'ni o'zini aynayotganini ham, tuzalayotganligini ham his qilib turadi. Ixlosni, ya'ni kishi ixlosli ekanini yoki riyo qilayotganini ham o'zi biladi. Omonatdorligini ham, xiyonatkorligini ham biladi. Bu bashariy nafsning sirlaridan. Agar amaling Alloh uchun bo'lsa, xolis bo'lsa, musulmonlarning rahbarlariga nasihatgo'y bo'lsang, musulmonlar jamoatini o'zingga lozim tutsang, qalbingda biron kimsaga nisbatan adovat bo'lmaydi. Qalaylarda. Musulmonlarning rahbarlariga nasihatgo'y bo'lsang, musulmonlarni jamoatini o'zingga lozim tutsang, haq yo'lda bo'lsang, musulmonlarga nisbatan qalbingda adovat bo'lmasligi kerak bo'ladi.